qattol mo'g'ul askarlari Gurganchga bostirib kirganda shayx barcha muridlarini jamlab vatan himoyasi uchun jangga kirishadi. Aytishlaricha Najmuddin Kubro jangchilarning old tomonida bo'lib, bosqinchilarning bir qanchasini nayza bilan yer tishlatadi va ilohiy ilhom bilan dushman bayrog'ini g'azab bilan mahkam tutamlab tortib oladi. Yovra, o'zing bilguvchi va eshitguvchisan. Sening yo'lingda jon berish biz uchun bayramdir. Yashash kerak bo'lsa, sening yo'lingda yashay turamiz. Bu kurash faqat Xorazmniki emas, butun islom olamining kurashidir. Jaloliddinning kuchi, zakovati va ishonchidadir. Xorazmning har yeri bizniki bo'lgani bilan borgan har yeri Xorazm bo'ladi. Bizni birlashtiradigan qudrat vatan bayrog'idir. Yolg'iz qolsa-da Xorazm yashaydi. Yurt uchun kurashayotgan asrorlarim, bu jang kufrga, bu jang yurtimizga ko'z tutganlarga qarshidir. Ortga qaytish yo'q. O'limni ko'rsating menga. Vatan yo'lida jangga hozirmisiz?